بسم الله الرحمن الرحيم. أعضاء الجسم، جسمي، أعضاء بدني، أعضاء هذا بو، هذه بو مؤنث، بو مذكر. دمك إنسان أعضاء قيس بر مذكر، قيس بر مؤنث، شنو بالوالمس بول، بني يخشى بيوت بالوالمس. هذا رأس بو باش، هذه عين بو كوس. Gerçi kozda muannaslık alameti bulunmasa ham, lekin bu muannas. Eslab qolamiza. Haza vajuhun, bu yuz. Hazihi uzunun, bu quloq. Haza anfun, bu burun. Hazihi yadun, bu qo'l. Haza famun, bu og'iz. Hazihi rijlun, bu oyoq. Ha? Yani endi haza, hazihi deb mana shunga qo'yamiz. Anfun mana olib keldik. Rijlun nima edi? Rijlun oyoq. Mana olib kelib qo'yamiz, chizib chiroyli qilib va farqlab olamiz. Iloj bo'lsa haza hazihi deb aytaylik. Anfun nima edi? Muzakkar. Haza anfun, hazihi rijlun bo'ladi. Vajhun yuz. Haza vajhun qilamiz, mana yuz. Hop, aynun, hazihi aynun, bu ko'z. Mana olib kelib qo'yamiz. Haza famun, bu og'iz. Og'iz qayerda edi? Hop, pastda bo'lsa kerak. Mana olib kelib qo'yamiz. Haza ra'sun, bu bosh. Boshni olib kelib qo'yamiz. Bu bosh deb mana buni qilamiz. Bo'ldi. Vajhunga demak mana bu ekan yuz. Hop. Hazihi yadun, bu qo'l. Mana hazihi muannas qilib ishlatamiz. Hazihi uzunun, bu quloq. Hazihi ishlatamiz. Quloq qayerda ekan mana. Ha, strelkani olib borib qo'yib qo'yamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Yaxshilab insonning a'zolari qaysi bir muzakkar, qaysi bir muannas, shuni bilib olsak ancha ilm olgan bo'lamiz.